yonlantış bölümü de ama sütü orasını hem de vurmaydı. Erkaklık göylerge kutken tepkallık zarbıda karayıp ketken. Kalleler yorulup ketken. Güde vahşiler çavurgen. Yaşkına kamalıp gitmezsin. Gelip mine pülü maşını tahlif kıl yaptı. Pülünü ne kılamın? Bolam cezanı sotamam. Mana shu marhum o'g'limni qiynab o'ldirgan mana shu bolaning otasi Abdumalik, onasi o'g'lay. Ikkalasi ham tushungan oliy ma'lumotli birov doktor, birov o'qituvchi kelib menga pulni mashinani taklif qilyapti. Beramiz, nima desangiz beramiz. Meni o'g'lim yoshgina qamalib ketmasin, juvarmak bo'lmasin. Meni bolam juvarmak bo'lmadimi? Meni bolam qaytib kelmaydi. Uni bolasi necha yil kelsa ham qaytib kelar. Jazo berishlaringizni, haqiqatni yuzaga chiqarishlaringizni iltimos qilib so'rayman. O'g'lining ismi Temirxon. Meni o'g'lim urgan yo'q deb ular bo'yin olmay davo qilyapti bizga. Uyaqa buyaqa yugurayapti. Mana qaynimniki ham ketdi. Tog'asiga qancha pul desa beramiz. Men uni pulini nima qilaman? Bolam jasadini sotamanmi? Menga puli kerak emas. Bolamni mana shu jazolaganlar jazosini berishlaringizni so'rayman. Men Hasanni akasi bo'laman. Marhum Hasan ukam bo'ladi meni. Erta bilan soat 5:30 6larda singlim telefon qildi. Tez yetib kelingizlar aka. Hasan akamni ikkita posbon Husniddin bilan Temirxon urib dabdala qildi. Men kecha uyga olib kelgandim. Mana hozir jonlantirish bo'limidamiz. Tez bansaga yetib kelingizlar dedi. Haqiqatdan bansaga borsak, jonlantirish bo'limida bir ahvolda yotgan ekan. Hamma tomoni qorayib ketgan. Qovurg'alar bilinib turibdi, sinib ketgan. Shunday ko'z apparat, shundaysiga o'z ko'z bilan ham ko'rinib turibdi. Juda vahshiylarcha urgan. Ko'chada yurgan itni bolasini ham de urmaydi. Vahshiylarcha urgan. Men sizlardan talabim, urib ukamni joniga qas qilganlarga qat'iy chora ko'rishlaringizni so'rayman. Agar chora ko'rishda boshqa joyga sizlar ko'rmasangiz, boshqa yuqori tashkilot, boshqa biz to'xtamaymiz. Agar juda ham bo'lmasa, qonuniy javob berishini so'raymiz. Oliy sudlarga hammasiga murojaat qilamiz. Biz ham qo'limizdan keladi. Misol, shularga bir yomon gapirib, biz o'zimizni bosib turibmiz, hozir qonun oldida javob bersin deb. Qonga qon, jonga jon deyishimiz ham mumkin. Hammaning qo'lidan keladi birovni o'ldirish. Lekin bular juda vahshiylarcha, qovurg'alar sindirgan, kallalari yorilib ketgan, juda bir ahvol deyotgan ekan, o'zim yuvdim, oxirgi manzilga yuborayotganda o'zim yuvdim. Qovurg'alar terilardan chiqibdi, bilinib turibdi. Mana 3 kishi kelib, amakim yuvdi, katta akam, uchovimiz yuvdik. Bilinib turibdi, shunday ko'rinib turibdi. Bular o'ta vahshiy, xuddi bir juda kuchli bir oldindan jinoyat qilishga uyushtirilganday, mashq qilib odam o'ldirishga juda mashq qilib turib kirishganday juda qattiq o'ldirilgan. Mana amak. Mana jiyanlarimizni ikkovimiz kirib, jiyanimizni yugurib kirganmiz. Haqiqatan mana jiyanimiz aytganday, ochiq joyi qolmagan, hamma tomoni qorayib ketgan, o'ng tomoni jigarlar, nimalar hammasi qorayib ketgan, to magacha, qo'ltiqqacha. Qovurg'alar singanligi ma'lum bo'ldi. Pastkaligilari ham, erkaklik joylari ham qorayib ketgan, tepkanlik zarbida qorayib ketgan. Mana o'zimiz guvoh bo'ldik. Ularni jazolanishini biz kutib qolamiz. Mana biz mana amakim, ukamlar bilan biz oxirgi manzilga yunasichini yuvgani kirgandik. Biz bunchalik ahvolda urganini bilmaganmiz. Mana past tomonlarini keyin ko'rdik. Juda vahshiylarcha tepib yorib tashlagan ekanda. Biz bularni ko'rib juda keyin biz haligi bo'ldik. Misol bizda ham qo'limizdan keladi. Borib g'azablandik. Akokalar, amakilarimiz bor, aytdik, yuringlar dedi, borib dedi. Bularni ham dedi, jonga jon borib o'ldirishimiz mumkin. Biz aytdik, qo'yinglar, qonun oldida javob bersin deb o'zimiz to'xtatib zalal qildik. Qonun javob bera olmasa, biz o'zimiz borib vahshiylarcha biz ham shu qilishimiz mumkin. Shunday janjal, boshqalar qilishimiz mumkin. Qonun javob bersin deb talab qilamiz biz. Biz juda g'azabdamiz. Beralami, qonun javob bersa javob beradi, bo'lmasa biz boshqa ish ko'rishimiz mumkin. Qonuniy javob berishlaringizni, shularga jazo berishlaringizni so'raymiz. Agar jazo berilmasa, yuqori tashkilot, oliy sudlargacha chiqamiz. Biz to'xtamaymiz. Bizda to'xtash yo'q. Jonga jon, qonga qon degan gap bor. Jonga jon, qonga qon bo'lganda o'zi biz ham jonga jon, qonga qon qilardik. Ukamiz juda qo'li gul edi. Biroq hozir bermaydigan, O'zbekiston o'zini yurtini sotmaydigan shunday inson edi u. Haqiqiy yigit edi u. Yurtini ham sotmasdi u yigit. Shunday insonni bular vahshiylarcha urib o'ldirdi. Vahshiylarcha urib o'ldirganlarga jazo berishlaringizni qat'iyan so'raymiz. Juda qat'iyan so'raymiz. Iltimos sizlardan. Shu abiddan keyin shom payt edi-da, shomga azon chaqirilgan payt edi. O'shanda darvozani oldidan shu marhum qaynog'amiz kirib keldi. Kirib keldi-da meni chaqirdi. Farhod dedi, yur dedi, uyga boraylik dedi. Men keldi-da shu ikkita posbon yigit dedi. Abjag'imni chiqarib urdi dedi. Keyin bilan keldik uyga. Kelgan paytimiz ham mazasi yo'q edi. Bir
bir marta o'zini yo'qotdi. Hamma tomonim og'riyapti deb yon qovurg'alarni ko'rsatdi, qorayib ketgan. Ham badanlari ham urilgan, qo'ltiqlari tay qop qora bo'lib ko'karib ketgan. Keyin men mazam qochayapti dedi. Ha, shu ikkita posbon bola ko'p rasvo qilib urdi. Odamgarchiligim qolmadi meni. Keyin shu kelgan holati uyiga olib keldim, o'tirg'izdim. O'zidan ketdi, sal behush bo'ldi. Suv sep sal o'ziga keltirdim. Keyin sho'rchida qaynopamizga, bojamizga telefon qildim. Keyinlar mazasi yo'q buni. Doktorga ko'rsatinglar deb chaqirdim. Shunda yana uxlagan kishim bo'ldi, yana o'zini yo'qotdi. Bular kelgan paytda keyin bular sho'rchiga olib ketdi. Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Rozimisiz? Roziman. Men faqat haqiqatni gapiraman. Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Faqat rostroy gapiring. Nima bo'lgan edi? Murojaatingiz davomida haqorat, tuhmat, birovni kamsitish bo'lmasin. Bu ijtimoiy tarmoqqa chiqadi. Qonun oldida jazolanishingiz mumkin. Faqat rostroy gapiring.